أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر. برچنگزگا اللهنين مرحمت و آفیت بسن. رزق و برکانه یوق قلدیگن. اشلرنه توختتب فقرلی گشگنه آچدیگن اشلرنه بلبالین. Ko'pchilik bu ishlarni qilish bilan ish yo'llari bog'lanib qashshoqlashadi. Ammo buni o'zidan emas, balkim birovdan ko'rib yomon gumonlarga boradi. Birinchi, zino va unga olib boruvchi vositalardan saqlanmaslik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Zinodan saqlaning, unda 4 ofat bor. Yuzdagi go'zallikni ketkizadi, rizqni kesadi, rohmanni g'azablantiradi." Jahannamda mangu qoldiradi. Uni muboq sanash bilan. Abdullah bin Abbos rivoyati. Ikkinchi qarindoshchilikni uzish. Anas bin Malikdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Kimni rizqi ulug' bo'lishi qiziqtirsa, umri uzun bo'lishi qiziqtirsa, Allohga taqvo qilsin va qarindoshchilikka rioya qilsin." 3. Tarozi va o'lchovlardan urish. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Tarozilardan urib qolmang. Bunda tanglik va ustiga yomon sulton kelish bor." Ibn Mojah va Hokim rivoyati. Elektr hisoblagich ham tarozi hisoblanadi. Ba'zilar undan ham urushni odat qilganlar. 4. Alloh va Rasuli ahdiga rioya qilmaslik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Alloh va uning rasuli ahdiga vafo qiling. Yo'qsa ustingizga dushmanlarni g'olib qilib qo'yadi." Va qo'lingizdagi ba'zi narsalarni tortib oladilar. Ahd bu islomga amal ahdidir. 5. Zakotni man qilish. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Zakotni man qilmang, yo'qsa osmondan keluvchi yomg'irdan man qilinasiz. Hayvonlaringizdan baraka olinadi." 6. Qasamxo'rlik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Fujur qasam bu Alloh nomidan boshqa narsaga qilingan qasamlardir. Yoki Alloh nomini o'rtaga qo'yib yolg'on qasam qilishdir." 7. Savdoda yolg'on. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Savdoda yolg'on molning barakasini o'chiradi." 8. Aldash. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Kim bizni aldasa, u bizdan emasdir." 9. Zikrdan uzoq bo'lish. Alloh taolo Qur'on Karimda shunday marhamat qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Va kim mening zikrimdan yuz bursa, bas unga tor bir hayot bor va qiyomat kuni uni ko'r bo'lgan holda turg'izurmiz. Ulamolar bu oyatdagi tor hayotdan murod qabrdagi azob deganlar. Chunki tirilishdan oldin tor bir hayotdan xabar qilinmoqda. Ba'zilar esa shu dunyodagi qanoatsiz tor bir hayot haqida xabar deganlar. Demak, zikr keng bir hayot sabablaridan biridir. Kim ishq bilan ko'p zikr qilsa, rizqi ulug' bo'lib, kenglik bilan ta'minlanadi. Inshaalloh taolo. Yana bir narsa, bu ishlar aksi halol boylik va barakani jalb qiladi. Albatta, mu'minlar uchunginadir. Ammo munofiq va kofir uchun bu dunyo jannat qilib berilgan. Ular bu ishlar bilan faqirlashmaydilar. Vallohu alam.